dafnga oid masalalar hurmatli ustozlar turli viloyatlarimizda qabr kavlash va mayitni dafn qilishda turfalikni guvohi bo'lamiz shariatimiz bo'yicha qabr kavlanishi va mayitni dafn qilinishiga bog'liq masalalar haqida ma'lumot bersangiz Bismillahirrohmanirrohim. mayitni dafn qilish farz kifoyadir qabrni lahat shaklida kavlanishi sunnatdir ya'ni insonning gavdasi bo'yicha chuqur kavlab tushilgandan keyin qibla tomondan lahat kavlanadi uning chuqurligi ko'krak barobaricha bo'lishi kerak agar undan chuqurroq bo'lsa yanada yaxshi eni yarim qomat ya'ni bir metrga yaqin uzunligi esa mayitning qomati barobaricha bo'lishi lozim agar qabrni lahat shaklida kovlashga yerning yumshoqligi yoki qumli tuproq ekani sababli imkon bo'lmasa shaq ko'rinishida ya'ni yorma qabr kavlab dafn etish ham mumkin bunda ariq qazigandek yer ochiladi va ikki yoni xom g'ishtlar bilan urib chiqiladi mayit qo'yilgach ustiga tegmaydigan qilib yog'och taxta yoki shox shabbalardan shift yasab ustidan tuproq tortiladi shayx abu bakr muhammad ibn fazl rahmatullohi alayhining bergan fatvolariga ko'ra ba'zi yumshoq tuproqli yerlarda lahat yoki yorma qabr kavlashning imkoni bo'lmagani uchun nimadan bo'lsa ham tobut ya'ni quti sandiq yasab mayitni unga solib ko'mish mumkin agar temirdan yasalsa uning ichiga avval tuproq to'shaladi ustki qismi yorma qabr usti kabi yopib loy bilan suvab qo'yiladi mayitning o'ng va chap tomonlariga xom xomg'isht teriladi shunday qilinsa lahatga o'xshatilgan bo'ladi lahatga pishiq g'isht ishlatish makruhdir ayol kishi murdasini lahatga qo'yishga hammadan ko'ra uning mahramlari haqliroqdir ulardan keyin mahram bo'lmagan qarindoshlari avlodir agar ulardan hech kim bo'lmasa yoki qo'yishni uddalay olmasa begonalar qo'yishi joiz bo'ladi tobutni yerga qo'yishdan oldin o'tirib olish makruh hisoblanadi dafndan keyin darhol tarqab ketmay biroz vaqt ya'ni tuya so'yilib go'shti taqsimlanadigan miqdorcha duo qur'on tilovat qilish mustahab ishlardandir qabr ustiga imorat qurish o'tirish uxlash bosib yurish tahorat ushlatish ko'karib turgan giyohlarni yulish yoki chorva mollarni o'tlatish makruh ishlardan sanaladi maqbara tiklash qabr toshi qo'yib unga yozuvlar bitish masalasidagi ulamolarning ixtilofi asosan oddiy musulmonlarning qabrlari to'g'risida bo'lgan ammo mashhur aziz avliyolar dunyoga tanilgan olimu ulamolarning qabrlari esa ziyoratchilar ruhiy taassurot olsin keyingi avlod uchun ularning mozorlari ibrat manbai bo'lsin degan ezgu maqsadda o'zlari vasiyat qilmagan va xohlamagan bo'lsalarda boshqalar tomonidan tiklansa obod qilinsa zarari yo'q balki ko'p manfaatli jihatlari borligi uchun ruxsat berilgan manba olamguriya qozixon al bahrur roih kitoblari vallohu alam o'zbekiston musulmonlari idorasi fatvo hayati